Sizlarga aziz do'stlar, Baxtiyor o'z kanali obunachilari, mana bugun 2024 yil 11 avgust sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video savdoga qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsa, o'ng tarafdagi butonchadan bosib, oqcha bosib qo'ying. Agar videomiz yoqsa, like bosib o'tmang. Unda biz videomiz boshladik. Kimdan ekan bu qo'zilar? Aka sizdanmi bular? Nech pullar ekan qo'zilar? 26 ming deyapti aka. 2600 dan ko'tarasiz, qancha so'rashdi? 23 tadan bo'lyapti. 23 tadan bo'ldi. Shaxsiy kanal bu. Chorva dunyosi. Chorva olam. Arab qo'shqonlarni ko'rsatdi. Ha, bo'ldi. Ayting, nomerni ayting. 88lik. 88lik? 87. 387. 88-19. 88-19. Qayerda qo'zilar bilan? Oybek qo'zilar aka. Oybek Dehqonobod. Gapirgan. Bo'ldi, yana olamiz. Chiroyli qilib. Nech pul ekanmi qo'zilar? Kimdan ekanda? 2 milliondan. Sizdanmi bular? Bozor qancha qildi bozor? Bozor ekan. Qancha ichildi? 17-da. Qaysini ko'ray, mana bu. Nech pul ekanmi qo'zilar? 3 milliondan. Bozor qancha qildi bozor? Qancha sizlar? 2.5 ko'tarasiz-a? 1.5. Qayerdagi bu qo'chiq qo'zilar? Ha? Chorva? Xonobod, Ha, Xonobod, o'zingiz bilan Xonobod. Nech pul ekan qo'zilar? Kimdan ekandi bular? Qanchadan qo'zilar? Kimdandir bular? Niyasi misiz? Nech bilan bular? 3-da. Ha, sizburs baraka bo'ldi. Shu sizbul baraka. Nech pul ekanmi qo'zilar? 2.8. 2.8dan maydalarchi? Maydalarda 2.5. 2.5dan 2.8gacha. Bozor qancha qildi kattalar? Bozor kattalar 2.600. 2.600 ko'tarasiz-a? Ayting, nomerni. Nomer. Nomer deydi. Nomering deydi. 33lik 980 2001. 2001. Sarmadim.
Sizga mol do'ngak. Menga qo'yibsiz, molga qo'yasiz. Aka, yoshingizga 120 so'm. Kelishini beramiz. Nech bilaganmi qo'zilar? 23 tan aka. Qo'chqor bilan bor? Ma, biyakka yer palon. Bozor ochib qolib. Qancha sub bozor? Ko'tarasi. 1900 dan. 1900 dan. Masalan, bunda ko'rdingiz, 2 millionmi? Bular bari qo'chqorchalami? Qo'chqorcham. Har qo'chqor 2 egiz boraymiz. Bozor qancha sura? 1700 dan qilyapti. Bormayan bilan? Boryan. Ayting nomerda. 310 nechili kodini de? 90lik. 90lik 310 7250lik. 7250. Nech bilagan bu qo'zilar? Aka sizdan mı bular? Nech bilan? Egasi. Egasi yo'q. Nech bilaganmi qo'zilar? Shuma. Iblar sotdi, boshqasi sotdi. Bular sotilganmi? Qanchadan baraka bo'ladi? 1500 dan. 1500 dan qo'chqorchalar bular. Qirg'ochlar qol mana boshchilar, maydalar. Qanchadan deb bular? 18 deb. 18 kami bor. Bular nech bilagan qo'zilar? 18 dan deyapti. 18 dan? Ha, bahosi 18 dan. Qo'chqorcha. Bozor qancha qildi bozor? 12 yarim. 16 dan mos sotiladi. 16 bo'lsa baraka bir. Mana shu ikkita vaqtini qo'yaman. Ayting nomer. Nomer. 88 88 315 3900 3900 yana bir gap 2 kurbachiga 100 kurbachiga nech bilaganmi qo'zichalar? Yoshlar so'rang hozir. Nech bilaganmi? 4 bilaman. 3 ov, ha? 34 bo'lsa bering. Qo'chqorcham bor bular? Bor qo'chqorcham bular? 2 ta qo'chqor. Qo'rqoch, ha? 3400 ga yo'q, turmadi. 3400. Choyimni tona olasiz. Ekran. Ha, vegiz deganda. Sport bo'lsa bering. Yo'q, yaqinlashtirib so'rang beraman. Qo'chqor. Aytga buni yopding. Chekini qo'chqormi? Ikkita qo'chqormi bor? Aytdim 33 tudim, yo'qdi desin. Ha, deyarli men qanday qanchaligini? 3 yarimi ham beka. 30 ham beka, 34. Qo'chqor mana. Yo'q, aytdim men. 3 yarim jo'maydi. Beka qo'chqor qo'chqorchagan, bitta zurg'ochagan. Yo'ni qancha 34 da aytdik, 30 ga foydasi yo'q. Hozirsiz? Men beraman. Bering, bering 34. 100 so'mga qat qilig'imi? Eng bor bari. 3 yarim bo'lsa olib ketding. Qancha baraka bo'ldi? 34 ga berdim men. Berdiz ha, omadjon.